Omonatdir tanadagi jon. Kimdir osondan go'sht yer, kimdir qiynalib topayapti non. Mehmon bo'lib kel, qadrdon, borimni qo'yay. Alloh buyuk mehribon, baraka bersa, bir qo'chqor so'yay. Hech bo'lmasa nabiramga ismingni qo'yay, gapirib tur, qadrdon. O'zligim unutmay so'zingni tinglab, video ko'rib o'tirasan-ku har kuni minglab, gapirib tur, qadrdon. Umr degan judayam shoshdi, hoyu havas haddidan oshdi. Qalbim yig'lar, ko'z yoshim ko'zimdan toshdi, gapirib tur, qadrdon. Kattayu kichikka telefon bo'ldi ovunchoq. Yosh bolalar hatto o'ynamay qo'ydi o'yinchoq. Ovozing eshitay yuribsanmi sog', gapirib tur, qadrdon. Telegramdan ovozli xabar yoz, har kuni demayman, haftada bir marta. Yuragim taskin topar, so'zing eshitib albatta, gapirib tur, qadrdon.